Non botirib yeydi-da. Bo'lg'us yor Nahorda o'tirganda senga o'tirdi. boqqanda qo'llaringga Nahorda Kayfiyatingiz yo'q. Nima, kim xafa qildimi? Bo'lg'us yor Yaqinroq qil, nimaga u? Yo, xafa qildi seni. Keyin katta qolsin. Katta o'rtoq kelmadi. Yo, qorni qimiradi, ko'p yeyordi bu. Go'sht tomon shunga ketib qoldi. Ha, go'sht yoqqa ketdi. Karam bu tomoniga o'tgan, go'sht yoqqa ketgan. Yarashadi, yarashadi. Men bir ovqat deb pishib aylanaylik. O'sha kunning Qaytamiz. bir bor eslagin Eslaganday faryod qilmagin. Alaykum.